Tügelse tügelsen. Tügelse tügelsen. Kim sensen? Otan mı onam mı kim? Ketin kete verin. Yüreğim alep. İsmingiz yazılgen. Yürek gerekmez. Kaysi yörge barıp. Yakasız bilmem. Tan olayım. Özge yar mendik bol olmaz. Assalomu alaykum, Ali Husayn mobil shop obunachilari. Bizda muddatli to'lovlar faqat iPhone'ga edi do'stlar. Endi esa barcha modellarga yo'lga qo'ydik. Narxlarini qisqacha tushuntirib o'tamiz. Sizga kerak bo'ladi bir dona pasport. Qimmat model olmoqchi bo'lsangiz, $300 bilan kelasizlar do'stlar. Istalgan telefoningizni olib ketasizlar. S23 Ultra'mı $300'dan. Hammasi. Arzonroq modellar bizga do'stlar. $100 atiga $100 bilan kelasizlar. Arzonroq Samsung iPhone modellarini xarid qilib ketsangiz bo'ladi. Shoshilib qolamiz do'stlar. Bu faqat Ali Husayn mobil shop obunachilari uchun. Hammalaringizni kutib qolamiz.